Buxoro harbiy prokuraturasi va O'zbekiston Yoshlar ittifoqi viloyat kengashi hamkorligida Qorako'l tumanida harbiy xizmatchilar hamda ularning oila a'zolari uchun sayyor qabul tashkil etildi. Unda murojaatlar o'rganilib, huquqiy maslahatlar berildi hamda mavjud muammolarni hal etish bo'yicha amaliy choralar belgilandi. Tafsilotlar navbatdagi lavhamizdan o'rin olgan. Tadbir davomida harbiy xizmatchilar hamda ularning yaqinlari tomonidan bildirilgan ijtimoiy, huquqiy va maishiy masalalarga oid murojaatlar atroflicha ko'rib chiqildi. Har bir murojaat yuzasidan tegishli mutaxassislar ishtirokida huquqiy tushuntirishlar berilib, ayrim masalalarni joyida hal etish choralari ko'rildi. Murojaatlarda asosan xizmat sharoitlarini yanada yaxshilash, uy-joy ta'minoti, ijtimoiy himoya, tibbiy xizmat sifati hamda boshqa dolzarb masalalar ko'tarildi. Mas'ullar tomonidan har bir murojaat alohida nazoratga olinib, ularni qonunchilik asosida hal etish yuzasidan aniq vazifalar belgilandi. Tadbir doirasida harbiy xizmatchilar va ularning oila a'zolari ishtirokida prokuror soati ham o'tkazildi. Ochiq muloqot davomida fuqarolarning huquq va qonuniy manfaatlarini himoya qilish, mavjud muammolarni bartaraf etish hamda ularning murojaatlari bilan ishlash samaradorligini oshirish masalalariga alohida e'tibor qaratildi. Ta'kidlangandek, bunday sayyor qabullar harbiy xizmatchilar va ularning yaqinlari bilan bevosita muloqotni kuchaytirish, muammolarni joyida aniqlash va amaliy yechimlar ishlab chiqishda muhim ahamiyat kasb etadi. Eng asosiysi fuqarolarning davlat organlariga bo'lgan ishonchini mustahkamlash, ularning huquq va manfaatlarini ishonchli himoya qilishga xizmat qiladi.